Do'stlar, bizning kutubxona Graal ovchilari uchun ma'lumotlar makoni hisoblanadi. Lyuti Bingham o'sha ovchilardan biri. Agar menga har bir qidiruv uchun bir shillingdan to'lashganida bormi, allaqachon boyib ketardim. U ko'zoynagini yechib mehmonlarga tik qaradi. Menga qo'shimcha ma'lumot kerak. Safi bir necha soniya jim turgach, qog'ozga sherning yarmini ham yozdi va Gettemga uzatdi. Mana, bor bilganimiz shu. Qabrning zoldirini top. Atirgul ham bor. Bil, hosildor g'ovakka ishora takror. Mana endi sizlarga yordam bera olaman, dedi kutubxonachi. Bu she'r sizlarga qayerdan kelib qolganligini bilsam bo'ladimi? Va nima uchun aynan zoldirni izlash kerak? Albatta bilsangiz bo'ladi, kuldi Langdon. Lekin buning tarixi juda uzun. Bizning vaqtimiz esa ziq. Muloyimlik qilmasdan, bu sizning ishingiz emas, deyish ham mumkin. Pamela, agar bizga bu ritsarning kimligini va qayerga dafn etilganini aniqlab bersangiz, sizdan umrbod qarzdor bo'lib qolamiz. Yaxshi. Pamela tag'in kompyuter qarshisiga o'tirdi. Men boshqa kalit so'zlarni ham ishlatishga urinib ko'raman. Bu esa Graal olami bilan bog'liq matnlar bilan chegaralanishga imkon beradi. U klaviaturada bir necha so'zlarni terdi. Ritsar, London, Papa, Qabr. Keyin esa pastiga yana yozdi. Graal, Sangril, Atirgul, Idish. Qidirishga taxminan qancha vaqt ketadi? So'radi Safi. 15 daqiqa, ko'p emas. Langdon va Safi jim turishardi. Ular uchun ana shu 15 daqiqa asrlarga tenglashishi mumkin. Choy ichasizlarmi? Mulozamat ko'rsatdi getdim. Liu men damlagan choyni xush ko'rardi. 93-chi bob. Londondagi Ormcourt ko'chasi 5-chi uyda Dey asarning qarorgohi joylashgan. Silas bo'g'ishdim binoda hech qachon bo'lmagan. Biroq u yerga yaqinlashgani sayin ruhida allanechuk xotirjamlikni his qilayotgan edi. Yomg'ir sharros quyib turgan bo'lsa-da, Remi uni bir necha kvartal berda tushirib qoldirdi. Limuzinda katta ko'chalarga kirmaganim ma'qul, dedi u. Mayli, piyoda yursa yuribdi-da, qaytanga yomg'ir g'uborlardan forig' etadi. Remi aytganidek, to'ponchadagi barmoq izlarini artib chiqdi. Keyin esa kanalizatsiya qudug'iga tashlab yubordi. Quroldan qutulganiga yengil tortganday bo'ldi. U Tibin haqida o'ylay boshladi. Xoynahoy qari chol qiynalib yotgandir. Qo'l-oyog'i bog'liq bo'lish qandayligini endi u ham biladi. Uni nima qilasan? So'ragandi mashinadan tushayotib. Buni ustoz hal qiladi, javob berdi Remi yelka qisgancha. Biroq uning gapirish ohangidanoq hukm aniq edi. Dey asari binosiga yaqinlashib qolganda yomg'ir tobora jadallashib jalaga aylandi. Sutanasi jiqqa ho'ligidan yangi yaralarga yopishib qolgan va og'riqlari yanada kuchaygan edi. Mayli, Silas bariga chidaydi. So'nggi soatlarda qilgan gunohlari uchun tazarruq qilish kerak. Eshigi ochiq ekan. Kamtargina jihozlangan dahlizga kirib, gilamga qadam bosgan edi hamki, qayerdadir elektron qurilma ishlab ketdi. Va tepadan qo'ng'iroq ovozi eshitildi. Bir daqiqadan keyin uning qarshisida sutani kiyib olgan erkak paydo bo'ldi. Sizga qanday yordamim tegishi mumkin? Men Dey asari a'zosiman. Amerikalikmisiz? Ha. Bosh irg'adi Silas. Shu yerda bir kecha qolib, dam olib olsam bo'ladimi? Albatta. 3-qavatdagi ikkita xona bo'sh.
Siz chiqavering. Men choy va non olib boraman. Katta rahmat. U qattiq ochiqqanini his qildi. Yagona derazali xona ham jihozlarga boy emas edi. Silas sutanasini yechib, qoziq qildi va ich kiyimdayoq cho'kkalab oldi. Shu payt yo'lakdan qadam tovushlari eshitildi. Boyagi rohib yeguliklar solingan patnisni eshik tagiga qo'yib ketgandi. Silas ibodat qildi. Keyin qornini to'qlab uxlagani yotdi. Birinchi qavatda telefon jiringlaganida Silasni kutib olgan rohib go'shakni ko'tardi. London politsiyasi bezovta qilyapti. Erkak kishining ovozi keldi. Biz albinos rohibni qidiryapmiz. Bizdagi ma'lumotga ko'ra, u sizlarning qarorgohingizda ekan. Siz uni ko'rdingizmi? Ha, u kelgandi. Nima bo'ldi o'zi? U hozir ham o'sha yerdami? Ha, tepada ibodat qilyapti. U hech qayoqqa ketib qolmasin. Men hoziroq odamlarimni yuboraman. Siz esa hech kimga og'iz ocha ko'rmang. 94-chi bob. St. James Park'i Londonning qoq markazida. Westminster va Buckingham saroylari yaqindagi yashil orolcha. Bir paytlar qirol Genrix 8 park atrofini butalar bilan o'rab, bug'ular boqqan. Vaqti-vaqti bilan saroy ayonlari hamrohligida jonivorlarni ov qilgan. Hozir esa istagan kishi bu yerga kelib hordiq chiqarishi, ko'lda suzib yurgan saqoq qushlarga don-dun berishi mumkin. Bugun ustoz hech qanday saqoq qushlarni ko'rmadi. Chunki tinimsiz yomg'ir yog'ib, kuchli shamol esardi. Ertalabki tumanga qaramay, bu yerdan parlament binosi va Big Ben yaqqol ko'rinib turibdi. Ko'l etagida tinimsiz tebranayotgan majnuntollar orqasida esa ritsar dafn etilgan binoning cho'qqili tomi ko'zga tashlanadi. Ustoz Remi bilan bo'ladigan uchrashuvga St. James Park'ini tanlashining ham sababi shu edi. Ustoz limuzinga yaqinlashganida Remi xiyol egilgancha old eshikni ochib turdi. Lekin ustoz mashinaga o'tirishdan oldin konyak shishasini ochib, bir necha qultum ichdi. Keyin dastro'mol bilan og'zini shoshilmay artdi. Remi qo'lida tantanavor ushlab turgan poydevor toshini ko'z-ko'z qildi. Yo'qotib qo'yishimizga bir baxya qoldi-ya. Siz bu ishni qoil maqom uddaladingiz. Maqtadi ustoz. Birgalikda uddaladik. Dedi Remi va poydevor toshini uzatdi. Ustoz mamnun kulimsiragancha toshga uzoq tikilib qoldi. To'ponchani nima qildingiz? Barmoq izlarini o'chirib tashlagandirsiz? Ha, albatta, keyin yana joyiga solib qo'ydim. Juda soz. Ustoz konyakdan yana qo'pladi va shishani Remiga uzatdi. G'alaba uchun ichamiz. Konyak tami sho'rroqqa o'xshadi. Biroq Remi bunga ahamiyat qilib o'tirmadi. Endi uning hayotida katta o'zgarishlar yuz beradi. U hech qachon xizmatkor bo'lmaydi. Shamol bag'rini tilayotgan ko'lga qararkan Villet qarorgohi xuddi tushdek tuyuldi. Ichimlikdan yana bir xo'plagach, butun vujudini allanechuk iliqlik chulg'aganini his qildi. Lekin ko'p o'tmay bu iliqlik qizdira boshladi. Remi bo'yinbog'ini bo'shatdi. Og'zida achqimtir tamni sezdi. Bo'ldi. Boshqa ichmayman. Arang gapirdi, shishani ustozga uzatib. O'zingiz tushunib turgandirsiz. Meni taniydigan yagona kishi siz bo'ldingiz. Sizga katta ishonch bildirdim. Ha. Remi titray boshlagan edi. Bu sirni o'zim bilan go'rimga olib ketaman. Men sizga ishonaman. Javob qaytardi ustoz. So'ng konyak shishasini ham poydevor toshini ham cho'ntagiga solib qo'ydi.
Машина тортмасын ачып, кичкенегіні медуза револьверіні алды ва шымынин чонтай кетіқті. Оны мақылеп тозы? Қорқып кеттір емей. Мен сізге азатлікні вада кілгендім, деді ұстаз, ачынген сымал оқанды. Бірақ, юзеге келген вазиятны қысапқа алген қолды, сіз үчін ең мақұл ішіні қылдым. Реми бо'g'ilib ketayotgan edi. Bo'yinbog'ini yechib tashlagan, tomog'ini ikkala qo'li bilan mahkam ushlab olgandi. U baqirishga urindi. O'rniga bo'g'iq ingrash chiqdi xolos. Ana endigina konyakning ta'mi nima uchun shug'urligini tushunib qoldi. Men o'lyapman. U meni o'ldirdi. Bu dahshatli fikrga ishongiz kelmay yonida o'tirgan ustozga qaradi. Ustoz esa xotirjamgina tashqariga tikilib o'tirardi. Remining ko'z oldi qorong'ilashib, og'zini katta-katta ochardi. Uning uchun o'lib tirilib harakat qilgandim. Bunga qanday haddi sig'di? U ustozga tashlamoqchi bo'ldi. Lekin tanasi qimir etmasdi. Men unga ishongandim-a? Ustoz limuzindan tushib, chor atrofga qarab qo'ydi. Boshqa ilojim yo'q edi. O'zini oqladi u. Va Remiga umuman achinmayotganidan ajablandi. Uning o'zi shunday taqdirni tanladi. Temple cherkovida ahmoqlik qilmaganida, balki hozir hayot lazzatlaridan bahramand bo'lishni boshlarmidi? Robert Lengdonning Villet saroyiga kirib kelishi bir tomondan yaxshi bo'ldi. Bir tomondan esa aksincha. Professor tinimsiz qidiruvlarga yakun yasab, bebaho xazinaning topilishiga va ayni paytning o'zida politsiya ularning izidan tushishiga sababchi bo'ldi. Noshud Remi esa butun uyda, ombor chordog'iga o'rnatilgan kompyuter atrofida barmoq izlarini qoldirgan. Yaxshiki, ehtiyot choralarini ko'rib qo'yilgani. Remi bilan ustoz o'rtasidagi munosabatlar oshkor bo'lishi umuman mumkin emas. Politsiya nimalar sodir bo'lganini hech qachon bila olmaydi. Tirik guvoh yo'q endi. O'yladi ustoz limuzinning orqa eshigi tomon yo'nalar ekan. Atrofda hech kim yo'qligiga ishonch hosil qilgach, mashinaga chiqib o'tirdi. Bir necha daqiqadan so'ng ustoz St. James Park'ini kesib o'tayotgan edi. Endi Langdon va Nevyoning masalasini hal qilish kerak. To'g'ri. Bu ish osonlikcha bitmaydi. Lekin eplasa bo'ladi. Ayni damda esa Cryptex bilan shug'ullanish kerak. London. Papa ko'mgan Ritzer bor u yerda. Quloqlari ostida jaranglagan bu sher javobini u biladi. Ko'p narsani biladi. Jack Sonyerning har bir suhbatlarini oylab, poylab keldi. Bir safar ulug' usta o'sha mashhur ritsirni eslab o'tdi va uni Leonardo da Vinci'dan kam hurmat qilmasligini aytdi. Sherda o'sha ritsir haqida so'z borayotgani shubhasiz. Lekin qabr so'nggi satrni topib olishga qanday yordam beradi? Bunisi hali noma'lum. Qabrning zoldirini top. Ustoz mashhur qabrning fotosuratlarini esladi. Qabr boshidagi ulkan zoldir juda chiroyli edi. Yomg'ir cheraklab quyayotgandi. Ustoz hol bo'lmasligi uchun kripteksni cho'ntagiga solib qo'ydi. Chap cho'ntagida esa meduza revolveri bor. Yana bir necha daqiqalardan so'ng u 9-chi asr oxirlarida bunyod etilgan ajoyib ibodatxonaga qadam bosdi. Xuddi shu lahzalarda yepiskop Aringaroso kichik samolyot trapidan tushayotgan edi. Sutanasining etagini ko'targancha Beacon Hill aeroporti binosi tomon yo'l oldi. U kapitan Vash kutib oladi deb o'ylagandi. Lekin unga Britaniya politsiyasining yosh zobiti peshvoz chiqdi. Yepiskop Aringaroso sizmisiz?
Kapitan Fash zarur ish bilan ketdi. Sizni esa Scotland Yardga olib borishimni buyurdi. O'sha yer xavfsizroq ekan siz uchun. Ha, ya. U qo'lini portfelga qo'ydi. Vatikan banki obligatsiyalarini ko'tarib olganini unuta yozibdi. Rahmat. Politsiya mashinasiga o'tirar ekan Silasning qayerdaligini o'yladi. Javobni esa shu zahoti ratsiya orqali oldi. Orumkort ko'chasi, 5-uy. Aringaroso bu manzilni juda yaxshi biladi. Deya asarning Londondagi qarorgohi-ku. Meni o'sha joyga olib boring, dedi u haydovchiga. 95-bob. Lengdon monitordan ko'z uzmas edi. Pamela Gettam esa qo'shni xonada mehmonlar iltimosiga ko'ra qahva damlayotgan edi. Kompyuter qattiq chiyladi. Yana nimadir chiqqanga o'xshaydi-a? Ovoz berdi Pamela. Lengdon monitorda ko'ringan natijani o'qidi. O'rta asrlar adabiyotida Graalga istiora, Sir Gawain va yashil ritsar haqida traktat. Qanaqadir yashil ritsar haqida, javob berdi u. Yo'q, Londonga hech qanaqa yashil ritsarlar ko'milmagan. Monitorda navbatdagi natija paydo bo'lganida ular hayron bo'lib qolishdi. De Operin von Richard Wagner. Wagner operasimi? So'radi Safi. Getem qo'lida qahva paketchasini ko'targanicha kirib keldi. Qiziq-ku, Wagner ritsar bo'lganmi? Yo'q, dedi Langdon. Lekin u taniqli mason edi. Xuddi Mozart, Beethoven, Shakespear, Gershwin, Gudini va Disney kabi, xayolidan o'tkazdi professor. Masonlarning Tamplierlar ordeni, Sion Piarati hamda Graal bilan munosabatlari haqida ko'plab kitoblar yozilgan. Matnning hammasini printerdan chiqarib olsam bo'ladimi? Hammasini nima qilasiz? E'tiroz bildirdi kutubxonachi. Kerakli so'zni tanlab, sichqonchani bosing. Faqat o'sha so'z uchraydigan satrlar kelib chiqadi. Langdon tushunmagan bo'lsa ham, Getimning aytganini qildi. Monitorda bir necha satrlar ko'rindi. Parsifal ismli afsonaviy ritsar. Graal, uni qidirish turli bahslarga, London filarmoniyasi, 1855. Rebecca Popning Diva, Mavodani o'z ichiga oluvchi opera antologiyasi. Wegnerning qabri Germaniyada joylashgan. Bu ham boshqa pop, xursindi Langdon. Wegnerning Parsifal operasida esa Maria Magdalena alohida hurmat bilan tilga olingan. Sabr qiling, dedi Getdim mehmonlarning bezovta bo'lganini ko'rib. Kompyuterga vaqt kerak. Ritsarlar, sallotlar, papalar va besh qirrali yulduzlar. Taro kartalarda muqaddas Graal tarixi. Kalit so'zlarining ayrimlari karta nomlariga ohangdoshligi ajablanarli emas, dedi Langdon Safi tomonga o'girilib. Karta esa o'g'irlangan. Kelin va uning yovuz cherkov tomonidan asir qilinishi haqida hikoya qiladi. Bobongiz siz bilan taro o'ynaganida buni umuman eslab ham o'tmagandir. To'g'ri. Men buni bilmasdim, yelka qisdi Safi. Vaholanki, shunga o'xshash o'yinlar yordamida Graal qo'riqchilari bir-birlar bilan ma'lumot almashishgan. Zamonaviy kartadagi qarg'a, tappon, chillik va g'isht o'z navbatida taro kartalaridagi qilich, idish, saltanat hassasi, besh qirrali yulduzlarni bildiradi. Qarg'a qilich, ya'ni erkaklar ramzi. Tappon idish, ya'ni
ayollik ramzi. Chillik saltanat, ya'ni podsholik qoni ramzi. G'isht besh qirrali yulduz, ya'ni muqaddas ayollik ibtidosi ramzi. Lengden kompyuterda yana biror natija ko'rinishidan umidini uzib bo'lgandi. Lekin roporasi 4 daqiqadan keyin quyidagi yozuv paydo bo'ldi. Daho kechirgan mashaqqatlar. Zamonaviy ritsirning tarjimai holi. Eshikda yana Gettimning boshi ko'rindi. Bu ritsir qanchalik zamonaviy? Ish qilib, Nyu-York hokimi Rudi Julianini aytmanglar menga. Kecham ritsirga o'xshamaydi u. Lengdenning xayoliga yaqindagina ritsirlikka qabul qilingan ser Mik Jager keldi. Lekin hozir Britaniyaning ritsirlikka oid siyosatini muhokama qilishning mavridi emas. Kelinglar, yaxshisi kalit so'zlari uchraydigan matnlarni ko'zdan kechiraylik, taklif qildi u. Faxriy ritsir ser Isaac Newton Londonda 1727-yilda va uning qabri Westminster abbatligida. Aleksandr Pop va uning hamkasblari. Menimcha, zamonaviy tushunchasi anchagina nisbiy ekan, dedi Sofi Pamelaga. Bu satrlar Isaac Newton haqidagi qandaydir eski kitobdan keltirilgan parchalar xolos. Gettem esa hali ham eshik oldida turardi. U boshini sarak-sarak qildi. Axir Newton Westminster abbatligida ingliz protestantizmining yuragiga ko'milgan. Katolik papaning u yerdagi dafn marosimida qatnashishi ehtimoldan yiroq. Qahvaga sut bilan shakar qo'shaymi? Sofi bosh irg'adi. Sizgacha, Robert. Lengdenning yuragi qattiq depsinardi. U monitordan nigohini uzdi. Isaac Newton aynan biz izlayotgan ritsir bo'ladi. Nimalar deyapsiz? So'radi Sofi hayratdan ko'zlari katta-katta ochilib. Newton Londonda ko'milgan. Tushuntirishga kirishdi professor. U fanda juda ko'p kashfiyotlar qilgan va shuning uchun ham cherkovning tavqilanatiga duchor bo'lgan. Qolaversa, u Sion prioratining ulug' ustasi ham edi. Xo'sh, yana qanday dalillar kerak? Papa tomonidan ko'milgan ritsirchi. Sofi she'r yozilgan varaqqa ishora qildi. Gettem xonimning gapini eshitmadingizmi? Newtonning dafn marosimida hech qanaqangi papa ishtirok etmagan. Kim sizga aytdi o'sha papa katolik cherkovining boshlig'i deb? U monitordagi papa so'zini alohida belgilagan edi, parcha to'laligicha paydo bo'ldi. Ser Isaac Newtonning Aleksandr Pop bosh-qosh bo'lib o'tkazgan dafn marosimida qirol oilasi a'zolari va yuqori tabaqa vakillari ishtirok etishdi. Tobut ustiga tuproq tashlashdan oldin marhumning do'stlari va hamkasblari nutq so'zlashdi. Lengden Sofiyaga o'girildi. Shunday qilib, o'zimizga kerakli papani topdik. Bu janob Pop, Aleksandr Pop. London Pop ko'mgan ritsir bor u yerda. Sofi og'zidagini o'rindan turdi. Ha. Bobosining zakovati va kashfiyotchiligiga tan berish kerak. 96-bob. Silas yengil turtkidan uyg'onib ketganday bo'ldi. U qancha uxlaganini ham, nimadan uyg'onganini ham bilmasdi. Tush ko'rdim shekilli, deb o'yladi. Somon to'shakka cho'kkaladi va atrofga quloq tutdi. Birinchi qavatda kimdir ovoz chiqarib ibodat qilayotgan ekan. Silasning ko'ngli baribir xotirjam emasdi. Kimdir izimdan tushgan bo'lsa-ya? Lekin
Hovlida hech kim yo'q. Atrof jimjit edi. Nimaga asabiylashyapman o'zi? Oynadan boshini chiqarib, tevarakni sinchiklab kuzatdi. Butali to'siq ortida politsiya mashinasining tomi ko'rinib turardi. Jin ursin. Yo'lakda kimdir yurib kelib, eshik tutqichini tortdi. Qo'lida to'poncha o'qtalgan politsiyachi xonaga endigina kirib kelayotgan ham ediki, Silas zarb bilan eshikni itarib yubordi. Politsiyachi ham uning ortidan kelayotgan sherigi ham yiqilib tushdi. Birinchi politsiyachi o'zini o'nglab o'q uzishga shaylandi. Silas esa o'zini o'sha tomonga otib, uning tizzasiga o'xshatib tepdi. O'q naq boshining ustidan o'tib ketdi. Bu payt ikkinchi politsiyachi o'rnidan turayotgan edi, qorniga tushgan tepkidan bukchayib qoldi. Silas birgina ich ko'ylakda o'zini yo'lakka urdi. Birinchi qavatga tushganida darvozadan politsiyachilar kirib kelayotganini ko'rib, orqasiga yugurdi. Avvaliga ayollar bo'limi, keyin oshpazlar va idish yuvuvchilarning kapalagini o'chirib, oshxonadan o'tdi. Torgina yo'lak oxirida ko'chaga olib chiquvchi eshik bor edi. U eshikni ochdi-yu, ichkariga kirmoqchi bo'lgan politsiyachiga urilib, ikkovlari ham yerga dumalab tushdi. Politsiyachining qo'lidagi to'poncha qayoqqadir uchib ketdi. Orqadan yana kimdir baqirgancha yugurib chiqayotgan edi. Silas darhol o'rnidan turib, to'ponchani qo'liga oldi. Ammo roparadan otilgan o'q uning qovurg'asiga tekkandi. G'azab va og'riqdan ko'ziga qon to'lgan Silas 3 nafar politsiyachini otib tashladi. Shu payt tepasida qandaydir soya ko'rindi va kuchli qo'llar uni mahkam siqib, naq quloqning tagida baqiriq eshitildi. Silas, yo'q. Silas o'g'irildi-yu, o'q uzdi. Yepiskop Aringaroso ko'lmak ustiga shaloplab yiqildi. 97-chi bob. Westminster abbatligida 3000 dan ortiq kishi dafn etilgan. Jami ichi qirollar va qirol oilasi a'zolari, davlat arboblari, olimlar, shoirlar, musiqachilar, xullas ko'zga ko'ringan shaxslarning qabrlari bilan to'la. Yevropa me'morchiligiga xos uslubda barpo etilgan Westminster abbatligi na kafedral jami va na oddiy cherkov hisoblanadi. Bu o'ziga xos qirollik cherkovi. Bu yerda hukmdorlarning taxtga o'tirish marosimlari ham o'tkazilgan. Ana shunday marosimning birinchisi 1066-yilning Rojdestvo bayramida Muzaffar Vilgelm sharafiga bo'lib o'tgan edi. Keyinroq ibodatxona, turli tuman shohxona, davlat va diniy marosimlarning guvohi bo'ldi. Robert Langdonni bu yerda Ritser Isaac Newtonning qabridan boshqa hech narsa qiziqtirmaydi. Ulug'vor peshtoq ostidan o'tgan Langdon va Nevio qo'riqchilarga duch kelishdi. Ular mehmonlarni xavfsizlik qurilmasidan o'tishga taklif qilishdi. Bunaqangi qurilmalar Londondagi aksar tarixiy obidalarga o'rnatilganiga hali ko'p bo'lgani yo'q. Ular jami markazi tomon yo'l olishdi. Abbatlik osonasidan o'tishi bilan Langdon o'zini xuddi boshqa olamga tushib qolganday his qildi. Atrof jimjit. Mashinalarning shovqini ham, yomg'irning chitirlashi ham eshitilmaydi. Sassizlik kishini o'ziga ohangraboday tortadi. Salobatli inshoat quloqqa nimandir pichirlamoqchiday. Kulrang toshdan yasalgan baland ustunlar ham, bahaybat gumbazlar ham bu yerga kelgan har bir ziyoratchida cheksiz hayrat uyg'otadi. Hech kim yo'q, shivirladi Safi. Ichindan ham atrof kimsasiz edi. Qaytanga odamlar ko'p bo'lgani yaxshi edi. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Olomon ichida kishi o'zini xavfsizroq sezadi. Langdon bu yerga oxirgi marta o'tgan yili yozda kelgandi. Hozir esa aprel. Bunaqangi yig'loqi havoda kim ham ko'chaga chiqardi?
Biz hozirgina xavfsizlik qurilmasidan o'tdik. Eslatdi Safi. Demak, ichkariga kirgan odam qurollangan bo'lishi mumkin emas. Langdon bosh irg'asa-da, Safining so'zlari uni baribir xotirjam qila olmadi. U abbotlikka London politsiyasini chaqirmoqchi edi, lekin ishga kapitan Fash aralashgani uchun Safi keskin qarshilik bildirdi. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz Cryptex'ni topish, dedi u. Cryptex hamma narsaning kalitidir. Ha. U haq. Tibining sog'-salomat qaytishi uchun kalit. Gral sirining kaliti. Bu ishlarning ortida kim turganligini bilish uchun kalit. Afsuski, bu kalitni aynan hozir Isaac Newton qabridan topishga to'g'ri keladi. Cryptex'ni o'g'irlagan odam ham shu yerga kelishi tayin. Oxirgi kalit so'zini topish uchun. Ishqilib, u chaqqonlik qilmagan bo'lsin-da. Langdon va Nevio baribir umid uzishgani yo'q. Langdonning ko'z o'ngidan Tibingning qo'l oyog'i bog'langan holatda ketay demasdi. Sion priorati rahbarlarini bir kechada yo'q qilgan odam unga qarshilik ko'rsatgan har kimni tap tortmay o'ldirib yuboraverishi mumkin. Taqdirning achchiq hazilini qarang. Britaniya ritsari unvonini olgan Tibing o'z vatandoshi. Yana bir ritsar Isaac Newtonning qabrini topmoqchi bo'lganida garovga olindi. Qabr qayerda ekan? So'radi Safi atrofga alanglagancha. Shu yerda xizmat qiladiganlardan so'rab ko'rish kerak. Ular qizil sutanada yurishadi. Lekin atrofda zo'q ko'rinmaydi-ku. Balki qabrni o'zimiz topishga urinib ko'rarmiz. Westminster abatligi o'z zamonasining me'morchilik an'analari ruhida ulkan xoch shaklida qurilgan edi. Louvre'ning katta galereyasidagi kabi bu yerda ham kirish joyi faqat bitta bo'lib, qaytib chiqish uchun biroz ter to'kishga to'g'ri keladi. Chunki sanoqsiz maqbaralar, katta-kichik butxonalar, daqma uchun qazilgan o'ralar orasida adashib qolish hech gap emas. Langdon lommim demay oldinga bir necha qadam yurdi va o'ng tomonga ishora qildi. Tushunarli, dedi Safi. Binoning ichki qismi kattaligidan u hayron bo'lib qolgandi. Bizga albatta yo'lboshchi kerak. Ustoz Isaac Newton qabrini 10 daqiqacha tomosha qilib turdi. Qora marmardan ishlangan tobut ustida olim haykali mag'rur qad rostlagan o'z asarlari falsafaning matematik ibtidosi, optika, ilohiyot va hokazolardan mamnunligi yuz qiyofasidan yaqqol ko'rinib turibdi. Haykalning shundoqqina orqasida esa kattagina oddiy ehrom o'rnatilgan edi. Ustoz ehromga emas, uning markazdagi aylanaga e'tibor qaratdi. Uning fikri zikri Jacksonier qoldirgan jumboqda edi. Qabrning zoldirini top. Ehromdagi aylana ichida turli samoviy jismlar, yulduzlar, kometalar, sayyoralar va burch belgilari bo'rtma tarzda ishlangan edi. Ustoz avvallari qabrni topgach, zoldir yoki aylanani topish muammo bo'lmaydi deb hisoblar edi. Endi esa noto'g'ri o'ylaganiga iqror bo'lib turibdi. U samoviy jismlar xaritasiga sinchkovlik bilan tikildi. Bu yerda qaysi sayyora yetishmayapti ekan? Ehtimol, biror yulduzlar turkumida bitta jism kamdir. Ustoz jumboqning javobi shu yerda ekanligini bilardi. Lekin qaysi zoldirni izlash kerakligiga aqli yetmayotgan edi. Axir Graalga yetishish uchun falakshunoslikdan alloma bo'lish talab qilinmas. Qabrning zoldirini top. Atirgul ham bor. Bil,
hosildor g'ovakka ishora takror. Ustoz qabrning har bir qarichini diqqat bilan ko'zdan kechira boshladi. Haykalni, uning tagida o'ram ko'tarib turgan mitti farishtachalarni, ehromni, aylana ichini xullas hamma yo'qni tekshirib chiqdi. Qaysi zoldir yetishmayapti bu yerda? U cho'ntagidan marmar kripteksini ushlab qo'ydi. Xuddi ushlab tursa, jumboqning javobi topilib qoladigandek. Graldan meni allaqanday 5 ta xavf ajratib turibdi-ya. U chuqur nafas oldi va bosh mehrobga olib boruvchi yo'lakdan uzoqqa tikildi. Qizil sutanali rohib qo'lini bu tomonga silkitgancha ikki kishiga alla nimalarni tushuntirar edi. Nevyo va Lengdenku. Ular qabrni albatta topishlarini bilardi. Lekin bunchalik tez kelishadi deb umuman o'ylamagandi. Nima bo'lganda ham kripteks menda-ku. Balki Lengden kalit so'zni bilar. U holda ozgina bosim ko'rsatilsa tamom. Ustoz o'z maqsadiga erishadi. Lekin bu ishni ibodatgohda amalga oshirib bo'lmaydi. Xolroq joyga borish kerak. 98-bob. Lengden dam daxmaga, dam ehrom aylanasidagi sanoqsiz samoviy jismlarga tikilardi. Qabrning zoldirini top. Bu ish somonxonadan igna qidirish bilan barobar-ku. Burch belgilari ham bor ekan, dedi Safi. Esingizdami, menga baliq va qovoq haqida gapirib bergandingiz? Professor bosh irg'adi. O'tgan ming yillik baliq burji davri edi. Yangisi esa qovg'a burji ostida boshlandi. Sion priorati xuddi shu tarixiy pallada Sangril hujjatlarini oshkor etishni mo'ljallagan. Yangi ming yillik boshlanib bo'ldi. Birodarlik esa bu haqda lomim degani yo'q. Oxirgi jumboqning javobi osmon jismlari va hodisalar bilan bog'liq bo'lmasligini u ich-ichdan his qilib turardi. Jak Sonyerning avvalgi topishmoqlariga topilgan javoblar tamomila ramziy ma'noga ega edi. Mona Liza, Madonna g'orda va nihoyat Sofiya. Samo jismlari, ularning yo'ldoshlari harakatlanishida esa ramziylik bo'lishi mumkin emas. Ular aniq qonunlarga rioya qiladi. Lengdenning ishonchi komil. Graal sirini ochuvchi so'nggi kalit so'z oddiy va ochiq oydin bo'lish kerak. Yechim shundoqqina yuzada. Faqat qarang. Hayajon ichida qichqirdi Safi marmar tobutga tikilib. Yodgorlikning oyoq tomonida nimadir qorayib turardi. Bu yerga bizdan oldin kimdir kelibdi? Lengden uning xavotiriga parvo qilmadi. Shunchaki sayyohlardan biri qalamini unutib qoldiribdi. U egilib qalamni olmoqchi bo'ldi-yu, Safining hayajoni behuda emasligini tushundi. Marmar ustida qora qalam bilan yozilgan so'zlar yaltirar edi. Tibing menda. Chapter House orqali boqqa boringlar. Tibing tirik ekan, dedi Lengden yozuvni ikki marta o'qib chiqqach. Yana bir yaxshi xabar. Ular haligacha kalit so'zni bilishmaydi. To'g'ri-da. Aks holda ular uchrashuv tayin qilishmagan bo'lishardi. Balki ular Tibingni kalit so'zga almashtirish niyatidadir. Yoki bu tuzoqmikan? Lengden bosh chayqadi. Bunday deb o'ylamayman. Bog' abbatlik tashqarisida, gavjum joy. Demak, biz xavfsizlikda bo'lamiz. Abbatlik tashqarisidami? U yerga kirish uchun xavfsizlik qurilmasidan o'tilmas ekanda. Lengden bu jihatni e'tiborga olmagan edi. U haykalga tikilgancha kalit so'zni topa olmayotganiga afsuslandi. Liuni bu mashmashaga men tortdim. Endi uning ozod bo'lishi uchun har narsani qilishim kerak.
U qabrdan bir necha qadam uzoqlashib, atrofga alanglay boshladi. Ular jomiga kirib kelgan joyning ro'parasida qorong'u yo'lak ko'rindi. Tepasiga esa yozuvli taxta ilingan ekan. Bu yerdan monastir, bosh ruhoniy uyi, kollej zali, muzey, in'om saqlash xonasi, Saint Faith butxonasi, Chapter House'ga o'tish mumkin. Langdon va Safi shunday shoshib yurishar ediki, kiraverishga osilgan mayda harflar bilan yozilgan yana bir e'lonni ko'rmay qolishdi. Chapter House ta'mir uchun yopilgan edi. Ular baland devorlar bilan o'ralgan hovliga chiqishdi. Yomg'ir erinmay yog'yapti. Tepadan qora bulutlar uchib o'tar, shamol vahimali uvullardi. Ular butun hovli bo'ylab cho'zilgan ayvonga kirib olishdi va devordagi ko'rsatkichlarga qarab yuraverishdi. Ro'parada taxminan 40 yarcha narida Chapter House'ga o'tiradigan ravoq ko'rindi. Lekin kirish joyi pastak panjara bilan to'silgan bo'lib, unga yozuvli taxtacha ilingan edi. Chapter House ta'mir uchun yopiq. Panjarani aylanib o'tib, binoning bahaybat yog'och eshigidan ichkariga qadam qo'yishdi. Bir paytlar Buyuk Britaniya parlamenti yig'ilgan ushbu ulkan zal derazalardan mo'l ko'l yorug'lik tushayotgan edi. Bir nechta qorong'i yo'laklardan keyin bu yerda odam o'zini qandaydir yengil sezar ekan. Sofi va Robert atrofga alanglab boqqa chiqadigan eshikni qidira boshladilar. Bahorni qarshi olayotgan bog' derazadan ko'rinib turar, lekin u yerga o'tiradigan eshik ko'rinmasdi. Ular nima qilishni bilmay, xavfsalalari pir bo'lgancha bir necha daqiqa turib qolishdi. Eshikning g'ichirlab ochilishi, keyin esa taraqlab yopilishi ularni ortga o'girilishga majbur qildi. Bas bo'yli, to'ladan kelgan kishi kichkinagina to'pponchasini o'qtalib turardi. Tush ko'ryapman chog'i, o'yladi Langdon. Liu 99-chi bob. Liu Tibing darg'azab ko'z qisgancha ularni Meduza revolveridan mo'ljalga olgan edi. Do'stlarim, kecha uyimga kirib kelganingizdan boshlab, ko'ngilsizliklarga ro'baro bo'lmasligingiz uchun bor kuchim bilan harakat qildim. O'zingiz ko'rib turibsizki, qaysar feringiz boshingizga yetdi. U mutlaqo kutilmagan xiyonatdan taxtadek qotib qolgan Safi va Langdonga tikilib turardi. Ishoninglar, sizlarni bu ishga umuman aralashtirmoqchi emasdim, lekin o'zingiz oldimga keldingiz. Liu, nihoyat Langdon tilga kirdi. Nimalar bo'lyapti o'zi? Bu yerga sizga yordam berish uchun kelgandik.